har bitta biznesni o'zini технический задания lari bor talablari bor bir biriga o'xshamaydi biz insonlar sakkiz milliard bo'lsak hammamiz har xilmiz xuddi shunaqa bizlani biznesimiz ham har xil o'xshash joyi bor biza bir birimizga o'xshaymiz lekin aslida o'zi ichiga chuqurlashsa sizni biznesingiz bilan xuddi shunaqa boshqa tekstilni oladigan bo'lsak talablar har xil bo'lishi mumkin ozgina o'zgarishlar bo'ladida o'shaning uchun o'sha talablardan kelib chiqadi nima xohlayotganingiz endi bu yerda sizda ishlab chiqarish va sotuv bo'lsa man sizga tavsiya qiladiganim мой складni tavsiya qilishim mumkin chunki man o'zim uni ishlataman роssiyskiy programma o'zi ishlab chiqarishga agar murakkab demasangiz odin ham yaxshi tushadi odinsm просто uni talabdan kelib chiqadida uni ishlatib ko'rganingizdan keyin siz talab qo'yganingizdan keyin joriy qilayotgan programmisga talab qo'yganingizdan keyin uni yozib chiqasizda manga mana bu kerak mana buni ko'rishim kerak mani talablarim mana u mana bu dastordda man ma'lumot bo'lishi kerak mana odimni mani ishini man nazorat qilishim kerak deb технический задание yozib chiqasizda o'shandan kelib chiqadi